insonlarga qilayotgan yaxshiliklaringizni to'xtatib qo'ysangiz, ularga xuddi dunyodagi eng yomon insonday ko'rinasiz. Garchi yomonlik qilmasangiz ham, shu onda yutqazdim deb o'ylaganingizda ushbu so'zlar taskin bo'lsin. Qalbi go'zal inson yutqasa ham g'olib bo'ladi. Shuni unutmangki, baxtli yashash uchun biror mo'jiza yuz berishi shart emas. Shunchaki kechirishni, unutishni, tabassum qilishni va shukr qilishni bilsangiz kifoya. Assalomu alaykum hurmatli kanalimizning muxlislari. Omad sizlarni tark etmasligini tilagan holda 2024-yil baliq yilida kutilayotgan yulduzlar bashorati ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Quyi burji vakillari 2024-yilda sizni hayratlanarli darajada samarali va voqealarga boy davr kutmoqda. Yil voqealari siz uchun kutilmaganda rivojlanish kutiladi. Sizda juda ko'p turli xil ishlar bo'ladi. Dankasa bo'lmaslikka harakat qiling. Yil boshida yomon kayfiyatga tushmang va hissiyotlarga berilmang. Bu yil sichqon, it, qo'y, shuningdek maymun yilida tug'ilganlar uchun muvaffaqiyatli kechadi. Moliya borasida 2024-yil quyi burji vakillariga daromadni oshirishga tayyor. Biroq bu yil xavfga moyil bo'lishni yodda tuting. Shuningdek, ushbu belgi vakillari jiddiy moliyaviy muammolar uchun qaror qabul qilmasliklari yoki javobgarlikni o'z zimmalariga olmasliklari kerak. Bundan tashqari, yulduzlar qimorga asoslangan o'yinlarga mablag' sarflamaslikni tavsiya qilishmoqda. Sevgi borasida shaxsiy hayot bo'ronli va jonli bo'ladi. Ushbu yilda turmush qurmoqchi bo'lganlar uchun uzoq va muvaffaqiyatli hayot va'da qilinadi. Turmush qurganlar juftiga nisbatan ko'proq mehr va muhabbat ko'rsatishga harakat qilishlari kerak. Bu belgining yolg'iz vakillari bayram romantikalarini boshlamasliklari lozim. Bunday munosabatlar jiddiy narsaga olib kelmaydi. Salomatlik borasida asab tizimi zaif bo'ladi. Ko'pgina boshqa xastaliklar asabiy taranglik fonida rivojlanadi. O'zingizni salbiy oqibatlardan himoya qilish uchun siz muntazam ravishda profilaktika choralarini ko'rishingiz kerak. Shuningdek, jarohatlardan ehtiyot bo'lishingiz lozim. Bu ayniqsa ekstremal sport ishqibozlariga to'g'ri keladi. Buzoq burji vakillari, bu yil siz ustuvorligingizni qayta ko'rib chiqishingiz kerak. Oilangiz va do'stlaringizning manfaatlari siz uchun nihoyatda muhim bo'lib qoladi. Karyera fonga o'tadi. Yilning birinchi yarmida moliyaviy qiyinchiliklar yuzaga kelishi mumkin. Qiyin tanlovni amalga oshirishga tayyor bo'ling. 1979 va 1985 yillarda tug'ilganlarni omad kutmoqda. Moliya borasida yil boshida buzoq burji vakillari bir oz qiyinchiliklarga duch kelishadi. Katta mablag'ni yo'qotishingiz xavfi mavjud. Xarajatlar va investitsiya borasida ehtiyot bo'ling. Tez orada vaziyat barqarorlashishi kutiladi. Sevgi borasida yer elementi vakillarining sevgi sohasi noaniq bo'ladi. Misol uchun, sovuq davrda buzoq burji vakillari munosabatlarda tushunmovchiliklarni boshdan kechirishadi. May oyidan boshlab bu belgi vakillari o'z sherigidagi keskin vaziyatda boshqa nuqtai nazardan qarashni boshlaydilar. Bu yil bu burjning yolg'iz vakillari o'z taqdirlarini topa olmaydilar. Salomatlik borasida yulduzlar buzoq burji vakillariga sog'lig'iga jiddiyroq munosabatda bo'lishni maslahat berishmoqda. Ratsionga alohida e'tibor berilishi kerak. Jigar va gormonal tizim bilan bog'liq muammolar bo'lishi xavfi mavjud. Surunkali xastaliklar kuchayishi istisno qilinmaydi. Oldindan profilaktika choralarini ko'rishni boshlash shunga arziydi. Egizaklar burji vakillari, bu yil oilangiz va do'stlaringiz borasida ehtiyot bo'ling. Ularga xafa bo'ladigan so'zlarni aytmaslikka harakat qiling. Chunki keyin munosabatlarni tiklash oson bo'lmaydi. Barcha his-tuyg'ular ijodkorlikda yaxshiroq namoyon bo'ladi. To'ng'iz, sigir, quyon va tovuq yilida tug'ilganlarni katta omad kutmoqda. Moliya borasida umuman olganda kelgusi yil egizaklar burji vakillari uchun yaxshi kechadi. Ushbu davrning birinchi yarmi ayniqsa qulay bo'ladi. Omad siz bilan birga yuradi. Shuning uchun siz turli lotereyalar va musobaqalarda xavfsiz tarzda ishtirok etsangiz bo'ladi. Bu o'z biznesini boshlash va rivojlantirish uchun ham ajoyib vaqt.
Bundan tashqari, qarzdorlarga mablag'larni qaytarish zarurligi haqida eslatib turing. Sevgi borasida shaxsiy hayotga kelsak, kelgusi yilda u egzaklar burji vakillari uchun diqqat markazida bo'lmaydi. Ushbu belgi vakillari boshqa ishlar bilan ko'proq band bo'lishadi va o'z kuchlarini sheriklarga sarflamaydilar. Bu munosabatlarning buzilishiga olib kelishi mumkinligini unutmang. Turmush o'rtog'ini qidirayotganlar bu nuqtani bir muncha vaqt unutsalar bo'ladi. Salomatlik borasida yangi yil kelishi bilan havo elementi vakillari qandaydir noqulaylikni his qilishadi. Qishki ta'til paytida siz spirtli ichimliklar va zararli ovqatlarga berilmasligingiz lozim. Bundan tashqari shikastlanishingiz xavfi yuqori. Agar sizda oddiy shamollash alomatlari bo'lsa, darhol mutaxassis bilan bog'lanish yaxshiroqdir. Xastaliklar to'satdan o'tkir shaklga paydo bo'lib qolishi mumkin. Yulduzlar surunkali xastaliklardan ham ehtiyot bo'lishni tavsiya etishmoqda. Qisqich baqa burji vakillari bu yil ajoyib natijalarga erishish uchun barcha shubhalarni bir chetga surib qo'yishingiz kerak. Agar qat'iy bo'lsangiz, sizni katta mukofotlar kutmoqda. Siz ko'plab bahsli masalalarni hal qila olishingiz kutilmoqda. Moliya borasida qisqich baqa burji vakillari nafas olishlari mumkin. Chunki yulduzlar ular uchun qulay iqtisodiy davrni bashorat qilishmoqda. Chet elga xizmat safari yoki yangi xorijiy loyiha katta pul oqimini keltirishi kutiladi. Ammo yoqimli bashoratlar dam olish uchun sabab bo'lmasligi kerak. Bu belgi vakillari tashabbusni tez-tez o'z zimmalariga olishlari lozim. Moliyaviy ahvol ko'p jihatdan ularning faoliyatiga bog'liq bo'ladi. Barcha kuchlarni bir mushka to'plash va nihoyat eski g'oyalarni amalga oshirish tavsiya etilmoqda. Passiv daromad manbalari esa kapitalingizni oshirishga yordam beradi. Sevgi borasida yilning homiysi shaxsiy hayotda biror narsani o'zgartirishni xohlay boshlaydi. Bu vaqtda yolg'iz qisqich baqa burji vakillari muvaffaqiyatga erishishlari mumkin. Yaqin munosabatlarda bo'lganlar turmush o'rtoqlari bilan aloqani mustahkamlashlari mumkin bo'ladi. Salomatlik borasida dam olishga, ovqatlanishga va umuman turmush tarziga e'tibor berish tavsiya etiladi. Kundalik rejangizga ertalabki mashqlar va kechki yurishni qo'shing. Bu oddiy narsalar sizni xotirjam saqlashga va ruhiy jismoniy holatingizni nazorat qilishga yordam beradi. Arslon burji vakillari, bu yil maqsadingizga erishishda qat'iyatli bo'ling. Halollik va olijanoblikni ko'rsating. Bu mukammal obro'ga ega bo'lishning yagona yo'li bo'ladi. Yaxshi amallar qiling. Ot, yo'lbars va baliq yilida tug'ilganlar jamiyatda alohida hurmatga erishadilar. Moliya borasida Arslon burji vakillari haqiqiy o'zgarishlarga tayyorlanishlari kerak. Ba'zi davrlarda foyda bilan, boshqalarda esa pul yo'qotishlar bilan ro'para kelishadi. Shuning uchun mutaxassislar xarajatlaringizga ehtiyotkor bo'lishni va uni rejalashtirishni maslahat berishmoqda. O'z biznesiga ega bo'lganlar esa sherik tanlashda ehtiyotkor bo'lishlari kerak. Umuman olganda, o'sish va rivojlanish uchun barcha imkoniyatlar bu belgi vakillari uchun ochiq bo'ladi. Sevgi borasida Arslon burji vakillari uchun 2024-yilgi sevgi bashorati romantik munosabatlarga moyillikni va'da qiladi. Erkin insonlar omadli bo'lib o'zlarining turmush o'rtoqlarini uchratishlari ehtimol yuqori. E'tibor bering, u sizning eski tanishlaringiz orasida ham bo'lishi mumkin. Ammo allaqachon yaqin munosabatda bo'lganlar o'zlarining ehtiroslarini bir oz pasaytirishlari va jufti bilan birga vaqt o'tkazishga ko'proq e'tibor berishlari kerak. Bu hayotingizga yorqin ranglar olib kiradi va his-tuyg'ularingizni yangilaydi. Salomatlik borasida o'zingizni himoya qilish uchun tanangizni mustahkamlab boring. Profilaktik choralar o'tkir virusli infeksiyalar, gripp yoki allergiya rivojlanishining oldini olishga yoki hech bo'lmaganda yengillashtirishga yordam beradi. Bundan tashqari, sog'lom turmush tarzi haqida unutmang. Yurish, yugurish, to'g'ri ovqatlanish va hokazolar albatta xastaliklar xavfini kamaytiradi. Parizod burji vakillari, bu yil tezda martaba o'sishi sizni kutmoqda. Hamma narsada amaliy bo'ling, shunda siz xohlagan narsangizga osongina erisha olasiz. Barcha rejalaringiz amalga oshishi kutiladi.
Öz oldingizda yuqori maqsadlar qo'ying. Siz yangi hamfikrlar bilan tanishasiz. Ot, yo'lbars va sigir yilda tug'ilganlarni omad kutmoqda. Moliya borasida yil boshida yer elementi vakillari moliyaviy inqirozga duch kelishadi. Bahor boshlanishi bilan yulduzlar katta xarajatlardan voz kechishni va yaqin kelajak uchun byudjetni diqqat bilan rejalashtirishni tavsiya qilishadi. E'tibor bering, moliyaviy ahvol ko'p jihatdan sog'likka bog'liq bo'ladi. Yaxshi daromad olish uchun sizga mukammal chidamlik kerak. Sevgi borasida bu sohada ehtiros va romantika ushbu belgi vakillarini kutmoqda. Bo'ydoqlar sherik tanlashni va munosabatlarning holatini kechiktirmasliklari kerak. Oila uchun 2024-yil ruhiy yaqinlik keltiradi. Yulduzlar yaqinlaringizni xursand qilish uchun ishdan ko'proq vaqt ajratishni maslahat berishmoqda. Salomatlik borasida parizod burji vakillar uchun dietani tartibga solish zarar qilmaydi. Kasallikning eng katta xavfi yanvar, mart oyining oxiri va noyabr oyining oxirida sodir bo'ladi. Bundan tashqari depressiya ehtimoli ortadi. Stressning salbiy ta'siridan qochish uchun zarur choralarni ko'rishga harakat qilishingiz kerak. Tarozi burji vakillari, bu yil siz ichki uyg'unlik holatini tark etishingiz mumkin. Siz uchun eng qiyin davrlar fevral, mart, avgust, sentyabr va noyabr oylari bo'ladi. Mojaroli vaziyatlardan qochishga harakat qiling. Agar siz quyon, tovuq yoki qo'y yilida tug'ilgan bo'lsangiz, sizni global o'zgarishlar kutmoqda. Moliya borasida tarozi burji vakillari kelgusi yilda muntazam daromadga ishonsalar bo'ladi. Bundan tashqari, kelgusi davr katta investitsiyalar uchun ideal vaqt ekanligini unutmang. Qizig'i shundaki, sizga eng yaqin insonlar moliyaviy ahvolingizni yaxshilashga yordam beradi. Sevgi borasida bu belgining yolg'iz vakillari o'ziga mosini osongina topa olishadi. Bunday shaxslar zudlik bilan juftiga munosabatlarni boshqarishga ruxsat berishi mumkinligini hisobga olishlari kerak. Faqat shu orqali uyg'unlikka erishish mumkin bo'ladi. Turmush qurgan juftliklar boshqalarga ko'r-ko'rona ergashmasliklari lozim. Ba'zan o'z chegaralaringizni himoya qilish uchun xarakter ko'rsatish zarar qilmaydi. Salomatlik borasida tarozi burji vakillari soch, teri va ko'z kasalliklariga duch kelishlari xavfi mavjud. Shuning uchun yulduzlar shifokor qabuliga tez-tez tashrif buyurishni va tanadan kelgan barcha signallarga e'tibor berishni maslahat berishmoqda. Shuningdek, ortiqcha jismoniy va ruhiy ishlardan qochishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Chayon burji vakillari, bu yilda sizni eng yoqimli voqealar kutmoqda. Bu ayniqsa ot, sigir va sichqon yilida tug'ilganlar uchun mos keladi. Sizni martaba muvaffaqiyatlari kutmoqda. O'zgarishlar albatta siz uchun ijobiy bo'ladi. Siz har doim ichki sezgingizga ishonishingiz mumkin. Moliya borasida 2024-yilgi yulduzlar bashorati ushbu sohada chayon burji vakillari uchun juda ko'p imkoniyatlarni taqdim etmoqchi. Biroq bu belgi vakillari o'z kapitalini oshirish uchun ko'p xarajatlardan voz kechishlari kerak bo'ladi. Yangi yil tejash uchun ajoyib ekanligini unutmang. Agar siz yaxshi narsaga pul yig'sangiz, orzuingizni albatta amalga oshira olasiz. Sevgi borasida chayon burji vakillari oilasi uchun kelgusi davr barqaror bo'ladi. Bunday insonlarning munosabatlarida tinchlik va hamjihatlik hukm suradi. Erkin vakillar o'z taqdirlarini kutib olish uchun barcha imkoniyatlarga ega. Diqqat qiling, yulduzlar onlayn tanishuvlardan voz kechishni maslahat berishadi. Atrofingizga diqqat bilan qarang. Salomatlik borasida yil homiysi jiddiy muammolarni bashorat qilmaydi va hatto surunkali xastaliklarga chalinganlar ham tashvishlanmasliklari kerak. O'z o'rnida sog'lig'ingizni e'tiborsiz qoldirmaslik lozim. Stress va salbiy vaziyatlardan qochishingiz kerak bo'ladi. Oxotar burji vakillari, bu yil nihoyatda faol va hatto dinamik bo'ladi. Siz hayotingizni butunlay o'zgartirishni xohlaysiz. Ehtimol siz ko'chib o'tishga qaror qilarsiz. Bu yilning ikkinchi yarmigacha amalga oshiriladi. Sigir, maymun, tovuq va ilon yilda tug'ilganlar ayniqsa faol bo'ladi.
may va noyabr oylarida muhim qarorlar qabul qilmang. Moliya borasida aksariyat o'qotar burji vakillari uchun bu yil muvaffaqiyatli bo'ladi. Qattiq mehnat va harakat orqali pul topishingiz mumkin. Omad ham muhim rol o'ynaydi. Lekin homiy albatta siz tomonda bo'ladi. Diqqat qiling, barcha qarzlardan xalos bo'lishga harakat qiling. Shuningdek, xaridlar va uyin kulgilar uchun to'lanadigan xarajatlardan qoching. Sevgi borasida turmush o'rtog'ini qidirayotganlar uchun uchrashish imkoniyati taqdim etiladi. Shunisi e'tiborga loyiqki, taqdirli uchrashuv hatto nikohga ham olib kelishi mumkin. Oilali o'xotar burji vakillari hayotida hamma narsa yorqin va quyoshli bo'ladi. Asosiysi turmush o'rtog'ingizga yetarlicha e'tibor berishdir. Salomatlik borasida avvaliga sog'lik bir oz yomonlashadi. Buning sababi ortiqcha faollikda bo'ladi. Ortiqcha kuchlanish tufayli bo'yin va ortqa umurtqa pog'onada og'riq paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun yulduzlar ko'proq dam olishni tavsiya qiladilar. Tog' echkisi burji vakillari, siz dengiz bo'yida ob-havoni kutishga odatlanmagan bo'lsangiz, bu yil haqiqatingizni o'zingiz o'zgartirasiz. Ko'chmas mulk bilan bog'liq operatsiyalarni amalga oshirishingiz kerak. Qat'iyatli bo'ling, lekin haddan oshib ketmang. Moliya borasida tog' echkisi burji vakillari yangi yilda vaziyatning yaxshilanishini kutishlari kerak. Yulduzlar o'z harakatlarida, ayniqsa biznesda muvaffaqiyat va katta daromadni va'da qiladi. E'tibor bering, bu belgilar ishlashni yaxshi ko'radilar va pulning qadrini biladilar. Biroq bu har doim ham ijobiy natijaga olib kelmaydi. 2024-yilda o'zlari xohlagan narsaga erishish uchun tog' echkisi burji vakillari barcha sohalarda muvozanatni topishlari kerak bo'ladi. Shuni ham yodda tutingki, yulduzlar begonalarga yordam berishda ehtiyot bo'lishni maslahat berishmoqda. Katta miqdorda qarz bermang yoki kredit olmang. Sevgi borasida yangi yilda bu hudud o'zgarish kutiladi. Ayollar ham, erkaklar ham shaxsiy hayotlarda barqaror davrga ega bo'lmaydi. Yaqinlaringiz bilan janjallar istisno qilinmaydi. Turmush qurganlar er-xotinga nisbatan ko'proq his-tuyg'ularni namoyon etishlari kerak. Ko'proq his-tuyg'ularni ko'rsatishga harakat qiling, lekin sherigingizga bosim o'tkazmang. Yolg'iz tog' echkisi burji vakillari bir qator romantik uchrashuvlarga ega bo'lishadi. Katta ehtimol bilan sizning taqdiringiz yangi tanishlar orasida bo'ladi. Salomatlik borasida bu belgi vakillari xastaliklarga moyil bo'lishmaydi. Ammo yuqori natijalarga erishish istagi yomon hazil qilib qolishi mumkin. Yulduzlar ochiq havoda ko'proq vaqt o'tkazishni va sport bilan shug'ullanishni tavsiya qilishmoqda. Qovg'a burji vakillari, bu yil siz yangi qobiliyatlarni kashf qilishingiz kutiladi. Ko'proq ijodiy bo'ling, jiddiy qabul qilinmaydiganlarga o'z prinsiplaringiz haqida gapirmasligingiz kerak. Siz sevimli mashg'ulotlaringizni to'liq daromad manbayiga aylantirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Moliya borasida qovg'a burji vakillari professional sohada qiyin va oldindan aytib bo'lmaydigan davrga duch kelishadi. Shunga qaramay, kelgusi yil yangi narsalarni yaratish yoki sotib olish uchun qulay bo'ladi. Diqqat qiling, agar siz to'satdan katta miqdorda pul sarflamoqchi bo'lsangiz, ichki sezgingizni tinglang. U sizga baxtsizlik keltirmaslik uchun qanday qilib to'g'ri harakat qilish kerakligini aytadi. Bundan tashqari yulduzlar qovg'a burji vakillarga xayriya ishlari bilan shug'ullanishni maslahat berishadi. Sevgi borasida ushbu belgilar uchun romantikaning cho'qqisi fevral va mart oylariga to'g'ri keladi. Bu vaqtda yolg'iz vakillar o'zlarining turmush o'rtoqlari bilan uchrashish uchun katta imkoniyatlarga ega bo'lishadi. Bu turmush qurganiga uzoq vaqt bo'lganlar uchun ham yaxshi davr bo'ladi. O'z his-tuyg'ularini tez-tez namoyon qila boshlaydi va sevgan kishiga yangicha qarashadi. Salomatlik borasida hayotdagi keskin o'zgarishlar bu belgi vakillari uchun stressga olib kelishi xavfi yuqori. Bu immunitet tizimiga ham ta'sir qilishi mumkinligini unutmang. Bundan tashqari yurak va oshqozon borasida ko'proq ehtiyot bo'lishingiz kerak. Yulduzlar zararli va yog'li ovqatlardan voz kechishni tavsiya qilishmoqda. Bundan tashqari sifatli uyqu haqida ham unutmang.
Köproq tez-tez çözülüş və masaj amallarını bacarışıngiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Baliq burji vakillari, bu yil agar siz oqimga qarshi suzishni boshlasangiz, xohlagan narsangizga erishishingiz mumkin bo'ladi. Vaziyat siz rejalashtirgandek bo'lmaydi, lekin bu xafa bo'lish uchun sabab bo'lmasligi kerak. Tovuq, sigir, ilon va maymun yilda tug'ilganlarni alohida omad va katta o'zgarishlar kutmoqda. O'zgarishlarga qarshi turishning hojati yo'q. Moliya borasida baliq burji vakillari uchun 2024-yil barqaror va yuqori daromadning paydo bo'lishini bashorat qilmoqda. Bunga esa faol ishlash yordam beradi. Shuningdek, yaqin insonlar va ularning yordami muhim rol o'ynashini unutmang. E'tibor bering, kelgusi yilda uzoq vaqtdan beri o'z kasbini o'zgartirmoqchi bo'lganlar harakatga kirishlari kerak. Sevgi borasida yulduzlar bu belgi vakillari uchun to'liq tushunishni bashorat qilishmoqda. O'zaro yaqin munosabatlarda bo'lganlar nihoyat keyingi bosqichga chiqishlari mumkin bo'ladi. Erkin baliq burji vakillari uchun ko'proq dam olish va bo'sh vaqtlardan oqilona foydalanish zarar qilmaydi. Faqatgina bu shart ostida yolg'iz vakillar o'z jufti bilan uchrashishi kutiladi. Salomatlik borasida ushbu belgi vakillarining sog'ligi 2024-yilda bir oz yomonlashishi xavfi mavjud. Shuning uchun hatto birinchi qarashda odatiy ko'rinadigan shamollashni ham e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. To'g'ri ovqatlanish va jismoniy faollik immunitet tizimini mustahkamlashga yordam beradi. Bu borada maslahat shuki, muntazam tibbiy ko'riklar haqida unutmang.